Assalomu alaykum hammaga. Bugun biza Dubay shahridamiz, Business Bay markazida. Sizlarga bugun bitta proyektni ko'rsatmoqchiman. Bu Binghatti bilan qurilayotgan Bugatti rezidensiyasi. Dunyoda birinchi marta Bugatti rezidensiya quryapti. Bu ультра люксовый rezidensiyalardan bittasi. Dubay qoq markazida, Business Bayda joylashgan. Dubay Mallga 15 minutlik yo'l mashinada, uzog'i sal nariroqda binoni orqasida metro joylashgan. Hamma transportlar o'tadi, avtobuslar. Xo'sh, rezidensiyaga keladigan bo'lsak, rezidensiya xudo xohlasa 2026 yil iyul oyiga bitadi. План оплата lari 80:20. Bu yerda ikki xonali, uch xonali, to'rt xonali и penthouse bor eng tepasida. Eng qiziqarli joyi, Binghatti bu Dubay bo'yicha, butun UAE, ya'ni OAA bo'yicha eng baland pog'onada turadigan застройщик lardan bittasi. Masalan, mana siz ko'rib turgan har bitta etajlarni oyiga ikkita etaj уже qurib ketyapti. Keyin bu judayam qiyin proyektlardan bittasi. Qurilayotgan bino judayam ювелирный качество sida qurilyapti. Xo'sh, ozgina ma'lumot berib o'tib ketaman. Bu aytganimdek ультра люкс здания ni balandligi 200 metr bo'ladi. Hozir bu уже почти что yarmiga yetib bordi, tamom yarmi qurilyapti. Удобство lari judayam ko'p, basseyn. Har bitta etajda har bitta xonadonni o'zini basseyni bo'ladi. Keyin план оплата lar 80:20, 80 foizini shu qurilayotgan jarayonida to'lab borasizlar, qolgan 20 foizini bitib bo'lgandan keyin to'lanadi. Bu ma'lumotlar kerak bo'lsa, bizaga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Bizani представитель imiz bor, Feruz aka, O'zbekistonda. Ularga qo'ng'iroq qilinglar, biza bilan bog'laninglar. Bizani ofisimiz shundoq mana shu binoni orqasida joylashgan, Joya Properties. Mani ismim Jahongir. O'zbekistondagi представитель imiz Feruz aka bilan bemalol bog'lanishinglar mumkin. Nimaki savolinglar bo'lsa, bemalol bizaga chiqinglar. Rahmat. Welcome to the world of Bugatti Residences. A life beyond comparison. Bugatti Residences by Binghatti.